Ha. Ochilgan joyida turibdi mana xudo xohlasa уровеньda ochilgan joyida turibdi. Yaxshi. Majmuasi ham bo'lmaydi. Ha. Rosa chiroyli chiqdi, joyisiga ham mos bo'lib. Ha, Zahro? Assalomu alaykum, obunachilar. Kengroqdan ko'rishlar mumkin. Darvozamizni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, ichlari 5 ga 3, listlari brilliant listda bo'lgan. Old bezaklari karniz, стойка lari 8 ga 6, tepalari 8 ga 4. Darvozamizni narxlari 5,5 million so'mga bo'ldi. Andijon viloyati Xirabek shahar tumaniga. Yo, Xirabek qishlog'i. Xirabek qishlog'i. Ha. Endi onangga ham buyurtma beramiz. Oyamiz. Bo'ldi, xudo xohlasa xolam narigisiga ham. Rag'bat qilib berasan. Xudo xohlasa narigiga ham o'rnatib. Rag'bat sotib olsang bittasi. Ha, bo'ldi, olaveramiz xola, xudo xohlasa. Chiroyli qilib o'rnatdik. Xirabekliklar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Ishimiz sifatiga, краска siga garantiya. Замок lari ham зубы российский dan qo'yib berdik, xudo xohlasa, zo'ridan. Ha, mashina.